har qanday milliy madaniyatlarga tahdid bor. Qattiq tahdid bor. Aynan bugungi ilmiy amaliy konferensiyaning mavzusi ham aynan mana shu. Ya'ni bugungi kunda millatlar o'zini yo'qotishi bu inson madaniyatini oxir-oqibat yo'q bo'lishiga ehtimol o'sha globallashuvni yo'riqnomalarida aynan shu narsalar maqsad qilingandir. Biz uni ham bilmaymiz. Shuning uchun bugungi kunda o'ta hushyor turishimiz kerak. Bugun biz umuman xalqaro maydondagi beqarorliklar, xalqaro maydondagi kuch, umuman xalqaro maydondagi boshqaruv imkoniyatlari qanaqadir qora kuchlarda ekanligi bugun ko'rinib turibdi. Butun xalq, dunyo bugun ko'ryapti buni. Demak, mana shunday davrda biz qattiq o'zimizni qadriyatimizga mahkam ushlagan holda, madaniyatimizni mahkam tutgan holda va butun dunyoni mana shu pozitsiyaga chorlagan holdagina bu illatlarga yoki bu tahdidlarga qarshi tura olamiz. Sizlar ko'p savol berasizlar, bizga maqom festivali qilyapsizlar, baxsh qilyapsizlar, hunarmand nima u, kerakmi, kerak, undan ko'ra aspal qilgan yaxshi emasmi degan millionta har xil fikrlar bor, lekin buni muammoni oldida kechirasiz, bitta ko'chaga aspal qilgandan ko'ra bu hozir muhimroq, chunki inson madaniyatiga tahdid bosib kelyapti. Shuning uchun bunaqa festivallarga 3 milliard, 5 milliard ishlatish menimcha bu inson kelajagini asrab qolish uchun bu o'ta muhim. Mani nazarimda madaniyat vaziri sifatida bugun aspaldan ham muhimroq, boshqa narsalardan ham o'ta muhim bo'lgan masala deb qarayman.